bugun nodavlat nojiat tashkilotlar ko'p sohalarda mas'uliyatni bo'yniga olmoqda turli loyihalarni amalga oshirish va aholiga yordam berishda samarali ishlanmoqda yaqin yaqingacha nodavlat tashkilotlar turli byurokratik to'siqlarga uchrardi tadbirlarni o'tkazishga ruxsat olishda murakkabliklar mavjud bo'lib loyihalarni moliyalashtirish past darajada edi biroq so'nggi yillarda vaziyat keskin o'zgardi hozirda nodavlat ni tashkilotlari faoliyatini amalga oshirish jarayonlari soddalashtirildi nodavlat tashkilotlar tom ma'noda odamlarga ko'makchi bo'lmoqdalar to'g'ri bizda hali ham yechimini kutayotgan muammolar bor ularni hal qilish uchun mustahkam huquqiy asos zarur buning uchun nodavlat noija tashkilotlarining maqomi birinchi marta konstitutsiyada alohida e'tirof etilmoqda men buni qo'llab quvvatlayman men bunga befarq emasman